Assalomu alaykum, men uchun aziz bo'lgan aka-ukalar, opa-singillar va Doktor Ali kanalini kuzatuvchilari. Bugungi videomiz diafragmal churra haqida bo'ladi. Ya'ni biz oldimizga Namangan viloyati Mingbuloq tumanidan Munisoy ayamiz kelgan. Aynan shu diafragmal churra tashxisi qo'yilganida 18-yanvar kuni yotkizdik, kerakli tekshiruvlar qildik, operatsiyaga tayyorgarlik qildik va inshaalloh mana bugun 23-yanvar kuni uyiga ruxsat beryapmiz. Munisoya, uyingiz haqingizda qisqacha gapirib bersangiz, bizni o'zbek zabon, butun O'zbekiston, balki undan tashqari boshqa davlatdagi o'zbekchani tushunadiganlar kuzatadi. O'zingizni tanishtirsangiz ularga. Assalomu alaykum. Men Abdullayeva Munisoy, Namangan viloyati Mingbuloq tumanidan mana shu joylarga shifo istab keldim. O'zimda mashina mana shu vrachlarimiz chiroyli qilib operatsiyalar qilishdi. Mana Munisoyamiz hayajonlanyapti. Munisoya, yoshingiz nechida? yoshim 60 yoshda. 60 yoshda. Mana oldimizga keldingiz. Qanday istab topib keldingiz bizni? Bu klinikani men boshqa bir o'zimizda tumanlarimizda shu operatsiya qilishgan onaxonlardan bilib eshitib, o'zim shaxsan mashinalarga kelib hali qilishni xohladim. Mana Ahmadullo aka bilan suhbatlashdingiz. Muomalalari, bu yerdagi vrachlarimiz juda ham o'sha oldingi menga ta'rif bergan bemorlardan-da, ularda bergan ta'rifidan-da juda a'lo ekan. Mana shu bugun men mana shunga amin bo'lib turibman. Mana kelganimda chiroyli muomalalar qilishib, qanday tayyorgarchilik qilishlarini menga tavsiyalar berishdi. Bularga ham ming rahmat. Men dunyo turguncha turishsin bular. Men juda ham minnatdorman. Bularda avvalo shirin so'zliklari, mehribonchiliklari birinchi o'rinda. Mana shu odamni so'z bilan chiroyli qilib tayyorlashib olishar ekan. Mana Allohga shukr, men rosa minnatdorman. Kelgan paytingizda sizni qanday shikoyatlaringiz bor edi? Nimalar sizni bezovta qilar edi? Shu haqida ham gapirib bering xalqimizga. Men doim ovqatlanish tartibiga rioya qilgan bo'lsam-da, baribir mana shu meni doimiy o'tfaklarim dimlanish, oshqozonim yaxshi hazm qilmaslik, bora yil o'tgan sayin uzoq, menimcha 1 yil 2 yil mobaynida davom etdi. Yana qanday shikoyatlar bo'ldi? Jig'ildon qaynash, kekirish, dimlanish, mana shunaqa holsizlik, charchashlik, mana shunaqa holatlar yuz berdi. Bu tashxis qachon aniqlandi? Qachon tekshiruvlar o'tkazdingiz? Masalan, shifokorga murojaat qildingizmi? Qachon aniqlanib qoldi shu tashxis? Oxiri ovqat hazmam bo'lmasdan, hatto ovqat yeganimda ham qattiq azob berib, og'rib, oxiri og'riqqa chidamay, davlinalarim kuchayib, keyin o'zimizni Namangan viloyatiga tekshiruvlarga, FGDS tekshiruvlariga borib, o'zimni tekshirtirganimda mana shu tashxisni bildim. Va keyin mana shu Xolis klinikasiga murojaat qildim. Ahmadullo akamga. Ahmadullo akaga, mana shu vrachlarimizga. Mana hojayamiz keldi huzurimizga. To'g'risi ozgina qo'rquv bor edi. Gaplashdik, tushuntirdik, hamma kasalligi to'g'risida informatsiyalarni berdik, tavsiyalarni berdik va operatsiya qildirishga qaror qildilar. Mana ko'pchilik qo'rqadi-da operatsiya. Endi operatsiyaga yotib olishni o'zi bitta katta jasoratda. Shu sizda qanday bo'ldi? Mana operatsiyaga kirdingiz, u yerda qandaydir og'riq bo'ldimi, bo'lmadimi? Shu haqida ham gapirib bersangiz. Yo'q, haqiqatan ham men birinchi juda o'ta qo'rquv, hayajon kuchli edi. Men o'zimda qanday holatligimni o'zim tushuntirib bera olmayman. O'ta hayajonda kirganman. Vrachlarimiz chiroyli mehribonchilik bilan shu bitta yotgan joyimda menga
bitta igna sayganchalik darajada men og'riq sezganim yo'q. Bu Allohning oldida ham to'g'ri gap. Men mana shunaqa og'riq hech narsani bilmadim. Mana Allohga shukr, bir sutka o'sha jarrohlik xonasida yotib, bir kun reanimatsiyada yotdingiz. Yotdim. Ertasi kuni o'zingiz oyoqlaringiz bilan yurib o'zim chiqdingiz. oyog'im bilan o'z holatimcha oldingi holatda yurib chiqdim. Mashalloh. Allohga shukr. Mana shu vrachlarimizga, bu yerdagi hamma xizmat qilgan. Mana shu joyda el yurtga, mana shu bemorlarga chiroyli xizmat qilayotgan. Bularning muomalasiga birinchi o'rinda, tartib qoidasiga, tozalikka, mana shu tozaliklarda ishlayotirgan mana shu hamshira qizlarimiz, yigitlarimiz, bog'lovdagi yigitlar, hamma vrachlarimizga beadad minnatdorchiligimni bildiraman. Hammalaringiz mana shu yerlarda kelib shifo istab kelganlar albatta shifosini topar ekan. Endi Men bitta xursandman. chiroyli duo qilib berasiz bizga. Allohga. Ilohi amin. Hamma mana shu yerga Alloh uchun qadam qo'yib shifo istab kelganlarni Alloh shifosiga shifoi komilini bersin. Allohim o'zi rozi bo'lsin. Mana shu qilgan qo'llari, bu qo'llarni oltin qo'llar desa bo'ladi. Ilohim hamisha bular doimiy charchamasinlar. Qo'llari bundan-da kuchli bo'lib odamlarga mehr ulashib, shifo ulashishda bardavom bo'lsin. Aziz yurtdoshlar, dardingizga shifo istab mana shu joylarga keling. Ilohim mana shulardan shifo topdim. Allohga beadad shukr. Mana shularni umrbod duo qilib o'taman. Rioya qilib sharoitlarga juda chiroyli holatda men uyimga ketyapman. Bolalarimni bag'riga juda xursand holatda. Alloh bulardan rozi bo'lsin. Hamisha yurtimiz tinch bo'lib, hamisha bemorlarning dardiga Alloh shifo beraversin. Aziz do'stlar, shifo Allohdan, biz sababchi xolos. To'g'risi bu reklama emas. Yuragida qanday gaplari bo'lsa aytdi. Maqsadimiz nima? Maqsadimiz hoji sizga o'xshab qiynalib yurganlar bor. Bu operatsiyani juda kam sonli xirurglar qiladi. Masalan, hamma joyda ham qilmaydi. Kimlardir Hindistonga ketib qolyapti, bunaqa operatsiya qildirgan, Turkiyaga ketyapti, uyini sotishib yuboryapti. Bunaqa qilish kerak emas. Shu maqsadda biz shu ishni qilayotganimizni xalq bilsin degan maqsadda shu videoni joylayapmiz. Onaxonni roziligini olganmiz. Bu yerda diafragmal churasini zamonaviy usulda, ya'ni butun dunyoda qanaqa qilinayotgan bo'lsa, Moskva deysizmi, Amerika deysizmi yoki boshqa Yevropa davlatlarini deysizmi, u yerda qanday qilib qilinayotgan bo'lsa, laparoskopik usulda kichkina teshiklar orqali kirgan holatda, ekranda 20 marta kattalashtirilgan holatda ko'rinadi bizga. Shu orqali diafragma churasini bartaraf qilyapmiz. Krurarafiya, komplikatsiya deydi, shunaqa operatsiyani yo'lga qo'yganmiz. Oldinlari kesib qilinardi, katta jarohat bo'lar edi. Ya'ni hozir yangi zamonaviy usulda operatsiya qilyapmiz. Bemorlarimiz ertasi kuni xotirjam yurishni boshlayapti, sekin-sekin ovqatga kiryapti va 3-4-kunda mana hojiyaga o'xshab uyiga duo qilib berib ketishib qolyapti. Maqsadimiz yaxshilik, shuning uchun do'stlar, sizlardan bitta yordam bo'ladi. Hojiyamga tilaginglar bo'lsa, qandaydir fikringlar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. O'ziga ham beraman, o'zi ham o'qiydi kommentariyalarni. Bitta like bosib qo'ysanglar, xursand bo'lamiz. Kanalimizdan uzoqlashmanglar. Mana hojiyam yurib ko'rsatib beradi. Hozir mana bemalol xotirjam yuribdi mana. Mana bemalol xotirjam. Mana qanday bo'lsam shunday juda chiroyli holatda bo'ladimi deydi, ruxsat bermayapmiz. Yuguraman deyapti. Hozircha yurib turadi, yetadi bizga, xudo xolasa. Mana chiroyliman. Azizlar, barchalardan Alloh rozi bo'lsin. Kanalimizdan uzoqlashmanglar, kuzatishda davom etinglar va kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Salomat.